Yusuf Tortaş'la bu satış dersimizde şimdi for ibaresini görüp deylik. Bu qanday ibora deganda qatimsan muqim davri ifoda. Yani qancha qatim sana desak shuncha qatim davrilanib sanab berdi. Amsa bu qisqacha bir tushuntirib o'tay. For davri ifodasi agar programmaning ma'lum bir bo'lagidagi mazmun turaqli bo'lgan butun son bo'yicha qayta ijro qilmoqchi bo'lsak, odatda for iborasini ishlatish orqali bu arzumuzni amalga oshirish mumkin. For iborasi bir song'ich orqali davrlanish qatim soni kontrol qiladi. Ya'ni davrlanish shartiga qancha qatim davrlanadi deb belgilangan bo'lsa, song'ichmi programmani oxirigacha shunchani sanaydi. Bu qisqa tushuntirishni o'qidik. Endi buni biz amaliy misol orqali ishlab boqaylik. Undaqda bir project quray. Demo 5 paket, demo 6 bo'lsin. Undaqda bunga bir class vücut quraylik. Demo bo'lsin. Mayli, qanchasini izlaydi. Mayli, qanchasini izlaydi. Bunday bo'lsa, biz buni funksiyonni ishlatib ko'rib boqaylik. IMT download bo'lsin. Ondan IMT A bo'lsin. IMT bir tam bununla 5 deb izib turadi. Endi function yazısı başlayız. Bunda olsa ay tam 0'dan başlap ay küçük birce ay caca sistem orqali chiqib boqaylik. For bir izohat berib o'tay. Bunday bo'lsa, buni chiqib boqaylik. Aras buni texmanimizni bamduqa bunga onu chiqib kelgan. Forjun da bir chiqdi, boshqa etdim mana. 1 2 3 4 5 programda sanashni 0'dan başlap sanaydı. Sanashni 0'dan başlap sanaydı.
Bayağı neymiş qilib qoldi deganda bu noldan boshlab sanab bersin deganlik emas. Noldan boshlab sanaydi. Nolni 1, 1ni 2 deb sanab. 1, 2, 3, 4, 5. 5 qatim sanab berdim buni. A'nın qiymətindən B'nin qiyməti sanab berdim. Unda olsa biz manda baxsaq qanda qılaq. Ay cacaq manda baxın. Bu 10 qısan ötəmisiniz. Qancha qısan ötə? Üç qata sanab qoydu ya bu. Çünkü mayada 3 durak qılsam bağırmasın o. Bu ne? Koşunqan işletiş usulü tüvenlikçi hemli. Bak kızlıqçılar olsa bunu texim işkirlep köp baxs buldu. Adette bu koşunqanni qanday yetişildi deganda birinchidan ma'lum appda bir uchur yuklaydigan bir ish chiqib qoldi. Uchurni qandaq eng oxirgi qandaq olamiz deganda forshun orqali uchurninki nadin kelganini sanab qancha ekanligini sanib ebilib shu sanni manchik san bor manchik san a'ni chiqarib berdi kunjellarga kunjen naql qilib listiyo demdi kirtiyo demdi shunday nimalarga yo'llab bersak olis chizib chiqarib turdi. Shuning ishlatimiz adetda kerak. Bu satlaris endi forshun ham bilan oddiy ishiltish usuli bilan mushayda oxirlashdi. Ko'rganingizga rahmat.